xitoyni aynan uxan shahriga borib kelganman kasallik kirib kelishdan 40 kun oldin biz o'zimiz uchun isbotladik bitta siz o'zingiz kurashingiz bilan bu narsa hal bo'lmaydi Men buni doim tan olganman Bu masalan meni eshitgisi kelmasa nimalarga e'tibor berganimiz uchun bu bo'ldi ozgina cho'chish kerak kasallikdan tuzalganlik ham qahramonlik emas boshqa viruslar ham bor ediku hozir bitta darvozaga o'yin bo'lyapti bu virusga urg'u uh, berganimizdan keyin bu holatni qanaqa baholoai ilgari ham shunaqa e'tibor qilsak bo'larmidi epidemiologik jarayon degan tushuncha bor bemalolgarchilikka yo'l qo'yib qo'ygundik de. lekin ular yo'qolib ketgani yo'q bitta jihatga ahamiyat beraylikda keyingi <laughs> paytlar haddan ortiq bachkanalashib ketuvdi erkaklarga xos bo'lmagan usullarni ham o'zimizni urfimizga odatimizga kiritdik bizga <laughs> ham bu holat kerak emasmikan bunga fikringiz qanaqa toka niqob himoya qilmasmish bu ko'rsatilayotgan narsani hammasi feyk emish bu fojia emasmi davlat rahbari o'zini sog'liqni saqlash vaziridan xafa bo'ladimi biz koronavirus kasalligidan yuz ming odam o'lishini rejalashtiryapmiz bu niyatingga yarasha deganida hozir yuz mingdan oshib ketdi o'lim amerika qo'shma shtatlarida o'zbekiston eplay olmadi o'zbekiston uddalay olmadi bu koronavirus bilan birga yashashimizga to'g'ri keladi shifoxonaga boradigan insonlarmiz demak hozir shu ochilsin tuzalganlarimiz doimiy hayotga qaytarilyapti to'g'rimi kasallanib bo'lgan odam kasal bo'lmas ekan ular kasalxonadan chiqyapti odamlar orasidagi gaplardan kelib chiqamiz virusni ikkinchi zarbasi ikkinchi to'lqin biz bunga kirib bo'ldikmi yo endi kiryapmiz bulardan yuqish darajasi kasallik qo'zg'atuvchisi bir minutda o'lishi mumkin bozorlarga maxsus tunnellar joriy qilindi o'zbekcha ham bir nomlab ol chimildiq de, de. shaxsan qarshiman bu xato deb bilaman bozorga kirayotganda dezinfeksiya qilinyapti odamlar bilan xarid qilib bo'lingandan so'ng qaytib chiqishda bu narsa yo'q bizni odamlarimiz to'g'ri qabul qilolmaydi ham ko'chalarda morz bochkalari bor koronavirus yuqsa uni homilasiga ta'siri qanchalik bu xabar hammani birdaniga qattiq qo'rqitdi yo'q bo'ladi deya olasizmi assalomu alaykum bugungi cho'tka tv kanalidagi yakkama yakka suhbati boshqa suhbatlardan ko'ra biroz farqlio'rroq jiddiy masalaga qo'l urmoqchimiz bundan ham ehtimolimiz shubhamiz yoki kutayotgan natijamiz faqat sizlar uchun yaxshilik bugungi mehmonimiz aynan taklifimizga rad etganlar uchun avvaldan minnatdorchilik bildiramiz otabekov nurumad sodiniyozovih tibbiyot fanlari doktori professor vazirlar mahkamasi qoshidagi davlat sanitariya inspeksiyasi boshlig'i bosh sanitariya inspektori assalomu alaykum kayfiyatlaringiz yaxshimi yaxshi xudoga shukur xo'p biz bugungi kundagi kechayotgan butun dunyo bo'ylab kechayotgan va albatta bugun respublikamizni o'zbekistonimizni ham chetlab o'tmagan nomi xunu o'zi xunu bo'lgan vabo to'g'risida ya'ni infeksiya to'g'risida gaplashmoqchimiz siz bilan bir necha savollarimiz bor albatta yuqorida aytib o'tganimdek xalqimizga oddiy xalqimizga ham sizni beradigan javoblaringizdan yetarli va kerakli natijalar kutib qolamiz ho'p savolimizni birinchisiga navbatni beramiz nurmod aka butun dunyo bo'ylab tarqayotgan tarqab ulgurgan pandemiya eng avvalo chet davlatlarda paydo bo'ldi o'n beshinchi martdan keyin mana shu yilda bizni yurtda ham qayd etildi qayd etilgunga qadar buni ehtimoli borligini bilgan edik va biz ya'ni o'zbekiston bunga qanchalar tayyor edi va qanchalar say harakatlar qildi va buni natijalari nimalarda va qanday ko'rindi ya'ni sezildimi <laughs> natijalar qilingan harakatlardan demak koronavirus kasalligi bo'yicha vaziyat o'tgan yilni dekabr oylaridan murakkablasha borganidan xabarimiz bor dastlab bu xitoy davlatida bo'ldi bu holatda mani nazarimda de, nafaqat o'zbekiston balki butun dunyo bu xitoyni muammosi bo'libgina qoladi degan fikrda bo'ldi buni inkor qilishni zinhor imkoni yo'q boisi bu endi xitoyliklarda shu har xil aytaylik jonzotlarni deylik o'sha şey, ko'rshapalagu ilonu baliqu boshqa suvda quruqlikda yuruvchi har xil hayvonlarni iste'mol qilishga bir moyillik nuqtai nazaridan biz faqat shu davlatni muammosi bo'lsa kerak deb o'yladik man aynan o'tgan yili yigirma beshinchi avgustdan beshinchi sentyabrga qadar xitoyni aynan uxan shahriga borib kelganman va virusologiya institutini kirib ko'rganman ular bilan hamkorlik qilish nuqtai nazaridan hatto shartnomalar imzolab kelgandik bu judayam katta bir institut juda imkoniyatlari yaxshi bo'lgan joy aynan mana shu institut tomonidan virus ajratib olinganligi va bu kasallikka aytaylik boshqa kasallik qo'zg'atuvchilardan farq qilib odamlarda ham kasallik chaqira oladigan koronavirus infeksiyasi ekanligi haqida aynan mana shu institutni xulosasi bor degandan keyin man bu kasallikka ancha jiddiy munosabatda bo'lishni boshladim boisi bu nufuzli institut yolg'on ma'lumot berishi mumkin emas edi endi tayyor turdik chegaralarni hammasini mahkamlab oldik degan fikrdan men uzoqman lekin respublikaga bu kasallik kirib kelish ehtimoli borligi bu davlat rahbaridan tortib barcha soha vakillarida bu fikr bor edi va biz bir moddiy nuqtai nazardan ma'naviy nuqtai nazardan bunga tayyor bo'lmasak bu, ham ruhan shu kabi kasalliklar kirib kelishini biz sezganmiz va qandaydir darajada tayyorgarlik ishlari boshlandi man bunga isbot sifatida aytishim mumkin 5. fevral kuni aynan hurmatli prezidentimiz bizni sohani bir necha vakillarini taklif qilib aynan mana shu xitoydagi koronavirus haqida va uni nechog'lik bizga xavf tug'dirishi mumkinligi haqida gapirganlarini man ki masalan roppa rosa qirq kun oldin kasallik kirib kelishidan qirq kun oldin bu juda yu yuqori darajada muhokama qilindi bundan ko'rinib turibdiki biz bu xavfni sezganmiz lekin imkoniyatlarimiz nechog'lik tayyor edi xarajatlarimiz qanchalik global bo'lishi haqida va hozirgi darajadagi xarajatlar bo'lishi haqida unchalik o'ylab ko'rmagandik man nazarimda buni endi mablag' nuqtai nazaridan o'ylab ko'radigan tashkilotlar mutasaddilar boshqa odamlaru lekin man masalan kasallikni bu uch yarim mingdan ko'p holatda o'zbekistonda qayd etilishini o'ylab ko'rmaganman mani doim nimagadir fikrimda shu bir ikki mingga yaqin kasallik qayd etilsa kerak degan fikr doim tai bo'lgan bu, bu taxmin bo'lgan lekin bu taxminlar hadab ham o'zini oqlayvermaydi ho'p soha mutaxassisi sifatida bugungi kunda kirib bo'lgan kasallanganlar <mülüyor> sonini hozir ta'kidlab o'tdingiz mana shu holatda boshqa soha emas aynan mana shu tibbiyot sohasidagilar ya'ni kasallik bo'lgunga qadar oldini oluvchi va davolovchi vrachlarga bevosita to'g'ridan to'g'ri bugun siz ko'ra olayotgan kamchiliklar ularni qilayotgan ishida va nimalarni tavsiya qilgan bo'lardiniz mutaxassis sifatida ularga medsisтra ya'ni hamshiralarga qadar baribir kamchiliksiz bo'lmaydi bu buni yashira olmaymiz o'sha kamchiliklarn nimalarni ko'ryapsiz siz biz bu kasallikni to'liq tasavvur qila olmaganligimizni biz o'zimiz uchun isbotladik negaki o'sha dastlabki kasallanganlar yotqizilgan shifoxonada tibbiyot xodimlari va tibbiyot muassasasida ishlaydigan xodimlar ham kasal bo'ldi demak qachonki tibbiyot xodimi o'zini himoya qilishni to'liq ta'minlay olmadimi demak bu xavfni unchalik jiddiy qabul qilmagan mana hozirgi paytlarda tibbiyot xodimlarini kasal bo'lib qolish ehtimoli bu qandaydir bir favqulodda holatday qabul qilinayapti. lekin ming afsuski dastlabki bemorlarni qabul qilgan eng birinchi bo'lib bemorlar bilan ro'baro kelgan shaxslar o'zlari kasallikni yuqtirib oldi demak bundan ko'rinib turibdiki tibbiyot unga hali to'liq tayyor bo'lgan emas hatto yuqumli kasalliklarga ixtisoslashgan muassasalar ham bunga hali to'liq tayyor bo'lmagan biz mana hozir yuqumli kasalliklar shifoxonalaridan boshqa yana ko'p shifoxonalarni profilini o'zgartirib aynan koronavirus kasalligiga chalingan bemorlarni davolashga o'tdik ahamiyat bergan bo'lsanglar dastlab faqat institut virusologiyada bemorlar davolandi undan keyin epidemiologiya mikrobiologiya yuqumli kasalliklar institutida bemorlar davolandi undan keyin toshkent tibbiyot akademiyasini ko'p tarmoqli klinikasida bemorlar davolandi undan keyin viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonalari qo'yinki bu jarayon kengayib bordi nechog'lik yuqumli kasalliklarga ixtisoslashgan shifo o'rinlariga ehtiyoj paydo bo'lgan bo'lsa shunchalik bu profilni o'zgartirish orqali bu shakllana bordi demak biz aniq bilamiz aytaylik evet, xirurgik yo somatik shifoxonalarda o'zini o'zi himoyalash nuqtai nazaridan tibbiyot xodimlari ancha erkin his qiladi o'zini ular xavotirsiz bemorlarni qabul qiladi bemorlarni ko'radi ko'rikdan o'tkazadi hamma diagnostik muolajalarni qilishi mumkin lekin yuqumli kasalliklarda doim kasallik manbai sifatida u xavf tug'dirgan shu nuqtai nazardan o'sha bemor shifokorga xavf tug'dirgan buni biz doim bilamiz masalan o'zbekistonda ilgarilar qayd etib turiladigan deylik mana o'sha qirim konga gemoroik isitmasidan aytaylik bemorlarga yordam qilish paytida o'zlariga yuqtirib olgan tibbiyot xodimlari shundan aziyat chekkan shundan vafot etgan tibbiyot xodimlari ham bo'lgan demak bundan ko'rinib turibdiki biz yuqumli kasalliklar muassasasida kasallikni yuqtirib olish ehtimoli saqlanib qolishiga guvoh bo'ldikmi demak hali biz kasallikni unchalik jiddiy qabul qilmagandik va buni nechog'lik jiddiy ekanligini anglab yetmovdik endilikda bu nazarimda bir maktab bo'ldi hamma uchun saboq bo'ldi и e, mana nazarimda biz mana shu kasallik kirib kelishi barobarida boshqa soha vakillari bilan hamkorlikda ishlashni o'rgandik biz manimcha kasallik kirib kelgungacha har bitta soha alohida ehtiyotini qiluvdi alohida taraddudini ko'rib qo'yuvdi lekin hayot ko'rsatdiki biz hamkorlikda qilishimiz kerak bo'lgan ishlar ko'p ekan buni jiddiy o'ylab ko'rmagandik mana shu maktab mana shu saboq endilikda bu kabi holatlar uchun respublikada kuch va vositalarni yo'naltirish nuqtai nazaridan daxldor vazirlik va idoralarni jalb qilish nuqtai nazaridan qandaydir o'ziga yarasha algoritmga ega bo'ldi rahmat ho'p otabek nurbod aka yana bir <laughs> narsani aytmoqchiman bugungi kunda oynaki jahonda ko'proq sizni chiqib berayotgan <laughs> intervyularingizni ko'ryapmiz nazarimda bumani shaxsiy fikrim buni o'zi yetarli olmaymiz chunki bitta siz o'zingiz kurashishingiz bilan bu narsa hal bo'lmaydi ommaviy axborotlarda mutaxassis sifatida fikringizni bilmoqchiman aynan mana shu jarayondan o'tayotgan kasallangan kasallangan kasallarimiz bor ana shu kasallarimizni o'zini olib chiqib namoyish qilib ko'rsatganligimiz ziyoli qatlamdan oddiy ommaga tushunarli bo'lmasmidi mana shu holat shunga nima deysiz shuni ommaga shunaqa ko'rsatib berishlikka uslubga ommaviy axborot vositalari juda katta kuch man yaqinda bir joyda bir suhbatda bir fikrni aytdimda yaxshiyam bu epidemiya mobil aloqa tizimi ommaviy axborot vositalari bir shu darajada yuqori bir aytaylik jihatga yuqori bir imkoniyatlarga ega bo'lgan paytda bu epidemiya bu pandemiya paydo bo'ldi agar shu mobil aloqalar ommaviy axborot vositalari bu darajada rivojlanmagan paytda agar bu kabi epidemiyalar bo'lganda pandemiyalar bo'lganda insoniyatni teng yarmini qirib yuborishi mumkin edi axborot vositalar bu juda katta kuch man buni doim tan olganman lekin targ'ibot bir xillikdan qochish kerak biz ko'pincha bir xillikka bizga qulay bo'lgan narsaga oson bo'lgan narsaga qo'l uramiz va shu oddiy primitiv axborot uzatish ishlarini o'zimizga bir odat qilib olamiz bizga bu bir jihatdan ma'qul ham keladi lekin axborot bu o'zgaruvchan bo'lishi kerak masalan hadab bitta odamni tushuntirish berishi yo chiqishlari odamlarni zeriktirishi mumkin shunaqa paytda bu kabi chiqishlarni qiladigan mutaxassislar bo'lsin nomutaxassislar bo'lsin bularni safi ko'proq bo'lgani ma'qul keyin bizda hozir axborot oluvchini vakolati ko'proq u masalan mani eshitgisi kelmasa o'zini televizor televideniyadagi televizordagi kanalni bemalol o'zgartirishi va boshqa bir serialni ko'rishni davom ettirishi mumkin lekin men nazarimda bunaqa paytlarda hamma kanal bu xususiy sektor bo'lsinmi yo bu davlat axborot uzatish tizimimi hamma kanallarda bir fayet, bir paytni o'zida mana shu targ'ibot ketish kerak Men qaysi kanalga o'tishimdan qat'iy nazar shu axborotni eshitishga majbur bo'lay keyin biz kasallikni yengil kechayotganlarini ko'proq ko'rsatib yuborayotganga o'xshayapmiz osoroqlarini ha biz kasallikni o'zida og'ir kechirgan haqiqiy kasallikni iztirobini totgan o'zida his qilgan o'zini tanasida buni aytaylik o'tkazgan odamlarni gaplarini ko'proq odamlarga yetkazishimiz kerak odamlarimiz ozgina cho'chish kerak hadik bilan lekin ko'proq ma'lumot olish ishtiyoqida bular o'sha şey, axborot vositasiga quloq tutishlari nigoh qaratish kerak bo'ladi boisi odamlar qachonki biz bu oddiy kasal kasal ekan bunda mana tibbiyot muassasalaridan chiqayotgan odamlar mana bugungi kunda salkam sakson foiz odamlarimiz sog'aydi sakson foiz odamlarimiz sog'ayganini aytaylik bu kasallikni yengilligi nuqtai nazaridan shunday bo'ldi deb qarash kerak emas bitta narsaki mani tushuncham bo'yicha kasallikni yuqtirib olganlik qahramonlik emas kasallikdan tuzalganlik ham qahramonlik emas kasallikni tuzata olganlik qahramonlik hozir masalan mana shu sakson foiz bemorlarni tuzatish uchun oilasini bag'riga qaytarish uchun tibbiyot xodimlari kechayu kunduz ishlayapti demak mani nazarimda aynan mana shu şu qahramonlik shuning uchun biz o'sha kasallikbilan olishib u bilan jon talashib hiqqildog'ida joni hilpirab turib yengib chiqqan odamni o'sha tibbiyot xodimlarini ko'magida yengib chiqqan odamni ommani oldiga olib chiqishimiz kerak omma ularni eshitsin negaki man yaqindagina bar bir moskvada birga o'qigan bir o'rtog'im bilan telefonda gaplashdim professor u fizika sohasida aytyapti man xususiy shifoxonada koronavirus kasalligi bo'yicha davolanyapman har kuniga juda katta miqdorda pul to'layapman negaki davlat muassasalarida joy yo'q aytyapti manga shu koronavirus kasalligiga yuqtirib olgansan degan xabarni bergan kuni Men deyapti de butunlay o'lib bo'ldim shu darajada qo'rquvga tushdimki deydi xuddi nazarimda de ertaga yo indinga bu dunyo bilan xayrlashadigan darajaga keldim deyapti demak ba'zan efirda ko'ramiz odamlarni shu yig'lab intervyu beradi O'zlarining kechinmalarini aytadi qanday tushkunlikka tushib qolganlarini aytadi mana shularni odamlarimizga yetkazishimiz kerak qachonki odamlar bemalol bo'lishdan bepisand bo'lishdan xoli bo'lsa unda biz ongli ravishda ularni fikrini shakllantirishimiz mumkin bo'ladi va ularni mana shu epidemiyaga qarshi tadbirlarda ishtirokiga umid qilsak bo'ladi aks holda hozir bitta darvozaga o'yin bo'lyapti hamma targ'ibotchi targ'ibotni qabul qilib xulosa qilish kerak bo'lgan aholi bunga sal bee'tibor bo'lishyapti tushunarli ho'p nurbuit aka yana bir narsaga alohida to'xtalmoqchiman bugun o'sha koronavirus kasalligi yurtimizga kelgandan keyin ikki oydan oshdi manimcha uch oy bo'lib qoldi lekin koronavirus yo'q paytda davri bo'lgan mana shu paytda ya'ni mana shunaqa faslda qulpunaylar pishgan giloslar pishgandek ana o'shandan boshqa infeksion kasalliklar bo'lardi bugun faqatgina mana shu butun dunyoda kechayotgan virus bo'yicha shug'ullanyapmiz gapiryapmiz qaysidir ma'noda bu kasallik to'g'risida esimizdan chiqardik demak qaysidir ma'noda kamaydi ham bu kasallik bu kasallik yo'q bo'lib ketdi deyolmaymizu lekin nimalarga e'tibor berganimiz uchun bu bo'ldi demak avval ham shunga e'tibor bersak bo'lardiku boshqa viruslar ham bor ediku bu virusdan tashqari bu virusga urg'u berganimizdan keyin o'z o'zidan u virus ham kamaydi bu bu holatni qanaqa baholoai ilgari ham shunaqa e'tibor qilsak bo'larmidi soha mutaxassislari albatta biz hozir mana 70 kundan ortdi juda katta profilaktik tadbirlar o'tkazyapmiz mana shu profilaktik tadbirlar bir paytni o'zida nafaqat koronavirus kasalligi balki boshqa o'tkir oshqozon ichak kasalliklari virusli gepatitlarni masalan a turi boshqa respirator kasalliklar bu kabi aytaylik shu ovqat toksiki infeksiyalari mashinga o'xshagan uh, keyin guruhli kasallanish shu kabi holatlarni keskin kamaytirib yubordi biz to'g'risi avvallari bu narsaga unchalik jiddiy e'tiborda bo'lmadik biz nazarimda endi kelgusida uzoq muddat bu kabi profilaktik tadbirlarni o'zimizga oshino qilamiz nega bunaqa negaki ahamiyat bergan bo'lsak o'sha şey, xo'jalik hisobidagi dezinfeksiya stansiyalari bor respublikada ular o'zini daromadini o'zi topadi davlat tizimida boru lekin daromadni o'zini kuni ko'rishi uchun o'z öz daromadini o'zi topadi xo'jalik hisobida faoliyat yuritadigan yürətə, tizim shu soha vakillari tashkilot va muassasalarga borib shartnoma tuzishga yalinib yurardi odamlar dezinfeksion vositalarni sotolmasdan sarson e bo'layotundi hatto ba'zi bir tibbiyot muassasalarida dezinfeksion vositalarni ishlatish darajasi keskin kamayib ketuvdi biz bir muncha bemalolgarchilikka yo'l qo'yuvdik ha agar biz avvallari ham shunaqa qilganimizda bu kabi deylik shu aynan koronavirus bo'lmasa ham boshqa kasalliklar kam qayd etilgan bo'lardi biz o'zimizni pokiza tutishga o'rgandik doim qo'limizni zararsizlantirishga o'rgandik muloqotda masofa saqlashga o'rgandik kasallikni yuqish ehtimollarini kamaytirishga o'rgandik mana biz bilamiz epidemiologiyada epidemiologik jarayon degan tushuncha bor unda aytilishicha kasallikni manbai bo'ladi yuqish yo'li bo'ladi va yuqtirib oluvchi shaxs bo'ladi demak biz juda bemalolgarchilikka yo'l qo'yib qo'yundik shuning uchun ham bizga ko'pgina oshqozon ichak kasalliklari havo tomchi yuqumli kasalliklar ovqatdan zaharlanish holatlari uchrab turuvdi mana endi hozir shu darajada kasallik qo'zg'atuvchilari atrofda bir muncha kamayyaptiki biz balkim o'sha epidemik jarayonni qaysidir bir bo'g'iniga ta'sir qila oldik o'zi epidemik jarayonni uchta bo'g'ini bor manba yuqish yo'li va yuqtirib oluvchi shaxs demak qaysidir bittasi bo'lmasa epidemik jarayon bo'lmaydi demak yo manbani yo yuqish yo'lini yo yuqtirib oluvchi shaxsni himoya qila oladigan bo'lsak biz zanjirni uzamiz demak biz mana shu profilaktik tadbirlar orqali qandaydir epidemik jarayonni zanjirini uza oldik shuning uchun ham ko'p kasalliklar hozir qayd etilmayapti endi bunaqa paytda hamma bir xil kasallik bilan shug'ullanayotgan paytda ba'zi bir kasalliklarga e'tibor bir muncha sustam bo'layotgan bo'lishi mumkin lekin ular yo'qolib ketgani yo'q ular bor lekin bu darajada ko'p e'tibor bitta infeksiyaga qaratilgan paytda e'tiborni bir muncha susayishi ham ba'zi bir vaziyatni to'g'ri idrok qilishga xalaqit qilishi mumkin bo'ladi demak bitta jihatga ahamiyat beraylikda biz keyingi paytlar haddan ortiq bachkanalashib ketuvdik man yoshlik paytimda sport bilan shug'ullanganman shu musobaqalarga borganda yoki bo'lmasa o'sha mashqlardan chiqqan paytimizda bir birimiz bilan bir yelkalarimizni urib ko'rishardik negaki qo'llarimiz terlagan qo'llarimiz tozalanmagan bo'lishi ehtimolidan biz bir birimizni himoya qilardik hozir shu darajaga bordiki hatto ayollar ham boshlarini urib ko'rishadigan bo'ldi demak biz juda bachkana ko'rishish usullarini ayniqsa erkaklarga xos bo'lmagan usullarni ham o'zimizni urfimizga odatimizga kiritdik bu kabi haddan ortiq yaqin muloqotlar kasallikni yuqish ehtimolini orttirdi man judayam umid qilaman mana shu saboq tufayli biz bir birimizga suykalavermasdan uzoqdan qo'limizni ko'ksimizga qo'yib o'zimizni bir salomatligiga munosabatimizni sog' salomat yurganligiga munosabatni bildiradigan odatni qilsak bizni ota bobolarimiz yaxshi maktab o'tgan o'rta osiyo hududi nafaqat odamlar uchun nafaqat parranda darranda uchun qurt qumursqa uchun balki kasallik qo'zg'atuvchi viruslar bakteriyalar zamburuqlar uchun ham qulay sharoit shunday ekan bizni ota bobolarimiz o'zlariga urf bo'lgan so'rashish usullarini tartiblarini bejizga o'ylab topishmagan shu Şu hududda shunday muhitda yashaganligi uchun doim bunga e'tiborli bo'lishgan shu nuqtai nazardan man nazarimda bir paytlar bundan bir necha o'nlab yuzlab yil oldin bizni odatimiz bo'lgan narsalar o'zimizga yana yangilikdek qaytib kelayotganiga man bir jihatdan xursand bo'lyapman albatta biz bir birimizni bag'rimizga bosgimiz shu taftini sezgimiz keladi lekin uni salbiy tomonlari ham borligini unutmasligimiz kerak ho'p nurmud aka hozir <laughs> ko'proq mavjud bo'lgan haqiqatdan bor buni yashirishga anaqasi iloji ham yo'q mavjud bo'lgan muammolar to'g'risida gaplashdik shu paytgacha siz bilan lekin bir narsani ham aytib o'tishimiz kerak bu mavjud bo'lgan e'tibor beringlar mavjud bo'lgan muammolar to'g'risida kamchiliklarimiz to'g'risida gapirdik endi bir qaysidir ma'noda xursandchilik ham bor qaysi ma'nodaki o'zbekiston respublikasini o'zbekiston davlatini rossiya telekanalida shaxsan ko'rdim tartibi madaniyat to'g'risida ularni xalqiga ko'z ko'z qilishdi haqiqatdan ham qaysidir jihatdan boshqa davlatlarga nisbatan bizni xalqimizda bu kelayotgan koronavirusga nisbatan munosabati yaxshi ma'noda yaxshilik tomondan ko'rsatildi lekin hozir sportchilar to'g'risida gapirdingiz boksyor bo'ladimi bu qaysi sohadan qat'iy nazar misol uchun bir qopni qo'yib ursa u har doim ko'nikma hosil qiladi undan keyin qattiqroq qopni urish kerak bo'ladida demoqchimanki braziliya amerika rossiyada qanaqadir e'tiborsizlikmi bilmayman odamlarga qo'yib qo'yishdi bu holatnida bizga nisbatan olganda bizga ham bu holat kerak emasmikan ya'ni sizlarni tilda aytganda immunitet hosil qilishga ham to'siq qilib qo'ymayapmizmikan bunga fikringiz qanaqa hozir dunyo bo'yicha masalan bugungi kunga bir kunda oxirgi kechagi kuni bir yuz yigirma to'rt mingta bemor yangitdan ro'yxatga olindi bizda butun dunyo bo'yicha dunyo bo'yicha shundan oltmish ikki minggi braziliya amerika rossiyada braziliyada bir kunda o'ttiz ming amerikada yigirma uch ming rossiyada to'qqiz ming haqiqatdan man ham ko'rdim o'zbekiston respublikasi sal kam qirq kun ayniqsa toshkent shahri o'z öz, o'zini alohidalash nuqtai nazaridan dunyo reytingida eng yuqori o'rinda turdi to'rtu ikki ball ushlab turdi lekin bizada yana bir narsa ketyaptiki targ'ibotga aksil targ'ibotchilar paydo bo'lyapti emishki doka niqob himoya qilmasmish emishki bu kasal yengil o'tarmish emishki bu ko'rsatilayotgan narsani hammasi feyk emish bu odamlar bunga haddan ortiq aytaylik qo'ltig'iga puflab buni vahimali qilib ko'rsatishga urinayapti keyin ba'zi bir odamlar paydo bo'lyapti o'sha sanitariya qonunlarini buzganlarni himoya qilish tarafiga o'tib olyapti endi bu kabi hayot tarziga biz manimcha ko'nikishimiz kerak bo'ladi lekin kim bu kasallikka bepisand bo'lgan bo'lsa o'sha jabrini ko'ryapti mana masalan hatto ba'zi bir davlatlarda shunaqa bo'lyaptiki sen bemorni davolashga kuching yetsa tuzatib yuborishga ishonsang harakat qil yakinmasa avvora bo'lib o'tirma bu fojia emasmi demak shuning uchun ham bu o'lim ko'rsatkichi ortib ketyapti hozir har kuni 5000 dan 6000 gacha odam dunyo bo'yicha koronavirus kasalligidan ko'z yumayapti shu paytgacha dunyo bo'yicha uch yuz yetmish mingdan ko'proq odam hayotdan ko'z yumdi bu bunday olganda bitta viloyatni bir o'rta miyona aholisi viloyatni aholisi degani demak bundan ko'rinib turibdiki kim bunga bepisand bo'lgan bo'lsa ular haqiqiy muammoga ge, duch keldi mana endi aytaylik kasallikni muammolarsiz tuzalib ketishi uchun buni erta aniqlash tizimi ishlash kerak qachonki kasallikni biz erta aniqlab davolash muolajasini boshlab bu kasallikdagi bu kasallikka chalingan shaxdagi shaxsdagi qo'zg'atuvchi boshqa bir odamga o'tishiga yo'l qo'ymasak demak biz jiddiy asoratlarsiz davolash imkoniyatiga ega bo'lamiz mikroorganizmlarda bitta tushuncha bor passaj deydi buni rus tilida qancha ko'p xo'jayinini o'zgartirsa deylik o'sha odamga yuqdi kasallik chaqirdi keyin ikkinchi odamga yuqdi chaqirdi uchinchi odamga yuqdi kasallik chaqirdi qanchalik ko'p odamga yuqtirsa shunchalik mikroorganizmni vrulentligi patogenligi oshadi uni hatto ba'zi bir yo'qotgan xususiyatlari tiklanadi u immun tizimni yenga oladigan qudratga kuchga ega bo'ladi keyinchalik kimdadir yengil kechgan kasallik uchinchi to'rtinchi odamda aynan shu virus bilan chaqirilgan bo'lsa ham og'ir kechishi mumkin shunday ekan mani nazarimda bizda eng yaxshi ishlagan tizim bu kasallikka chalinganlarni erta aniqlashda bo'ldi keyin mana o'zbekistonda o'sha o'n beshinchi martdan buyog'iga joriy qilingan karantin hatto kasallikka chalingan odamlar ham bo'lishi mani ehtimolimdan emas negaki o'sha karantinda uyda o'tirgan odamlarni ichida ham kasallikka chalinganlar bo'lishi mumkin negaki karantin o'ninchi maydan keyin salgina yumshatiluvdi odamlar orasida kasallik qayd etilishi oshdi demak biz uyida karantinda jilovlanib turgan manbani aholiga qo'shib yubordik shuni hisobidan bo'lsa kerak keyingi kunlarda kasallikka chalinganlar nafaqat karantinda turganlar balki aholi orasidan ham chiqyapti bundan ko'rinib turibdiki biz doim kasallik manbaini topish uni alohidalash jilovlash va shu o'zida bartaraf qilish usulida ishlaydigan bo'lsak biz jiddiy asoratlarga olib kelishiga yo'l qo'ymasligimiz mumkin lekin odamlar mana kecha o'sha anovni donald trampni bir so'zini işte eshityapman internet saytlarda o'qiyapman men sog'liqni saqlash vaziridan xafaman davlat rahbari o'zini sog'liqni saqlash vaziridan xafa bo'ladimi bundan bir 20 kun 30 kun muqaddam gapirgan yana bitta gapi biz koronavirus kasalligidan yuz ming odam o'lishini rejalashtiryapmiz yaxshilik emaskan niyat bu niyatingga yarasha deganida hozir 100 mingdan oshib ketdi o'lim amerika qo'shma shtatlarida de. demak mani nazarimda bunaqa paytlarda aybni qayerdandir qidirgandan ko'ra yoki bo'lmasa qaysidir sohadan qidirgandan ko'ra kimdandir xafa bo'lgandan ko'ra undan ko'ra buni asosiy sababi negizi qayerda nima ne uchun shunday bo'lyapti qaysi imkoniyatlarni ishga solsam shu holat yuz bermaydi degan fikr qilish kerak hozir amerika qo'shma shtatlarida bo'sh kafe bo'sh restoran hatto stadionlar qolmadi har kuni 20 ming 25 besh mingtadan bemor qayd etilyapti biz agar ki bu narsani ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak juda bu qiyin vaziyat shuning uchun ham o'zbekistonda shu dastlabki qabul qilingan qaror shu karantin va cheklov tadbirlarini joriy qilinishi albatta o'z samarasini berdi lekin shuncha misqollab hatto mana hozir ta'kidlaganingizdek dunyo hamjamiyati e'tirof etadigan darajada yutuqqa erishildidi endi uni biz botmonlab yo'qotadigan bo'lsak u odamlar endi qanday qilib ommaga yana buni yetkazadi o'zbekiston evlay olmadi o'zbekiston uddalay olmadi yana bir vajlarni topib aytishiga to'g'ri keladi shuning uchun biz o'sha dastlabki davrda qilingan e'tirofga munosib ish qilishimiz kerakki toki ke biz vaziyatni murakkablashib ketishiga yo'l qo'ymasdan uni yengib chiqishimiz va vaziyatdan chiqishimiz kerak bo'ladi balkim biz hali ko'p muddat bu koronavirus bilan birga yashashimizga to'g'ri kelar shunday ekan biz mana shunaqangi tahlikali xavotirli sharoitda ham ishlashga yashashga o'zimizni va atrofimizdagilarni yaqinlarimizni himoyalashga o'rganishimiz kerak demak bugungi kunda siz mutaxassis sifatida aynan e, sanasini yoki oyini yoki faslini aytolmaysiz bu kasallikni tugashini lekin oldini olish omillarini ta'kidlab o'ta olasiz ya'ni hozir aytib o'tganingizdek amerikada bironta bir bo'sh kafe yoki restoran qolmadi deyapsiz bizda ham hozir o'zaro xalq orasida choyxona misol uchun siz ham man ham choyxonaga boradigan insonlar miza lekin shularga qo'yilgan taqil ham bejiz emas demoqchisiz demak hozir shu ochilsin nega ochilmayapti deyotgan oddiy aholiga ham shunaqa deb murojaat qilsak bo'ladi biz kasallikni qat'iy yonini oldini olish uchun mana shu narsalarga ruxsat bermayapmiz to'g'rimi mana bizlarda eng katta samara bergan narsalar biz ommaviy odamlar to'planadigan sharoitlarni to'xtatdik ta'lim to'xtadi maktabgacha ta'lim to'xtadi oliy o'quv yurtlaridagi o'quv jarayonni davlat xususiy sektordagi ta'lim tizimi to'xtadi jamoat transportlari to'xtadi aytaylik shu şu... odamlar yig'iladigan to'y maraka an'ana tantanalar tadbirlar to'xtadi sport musobaqalari to'xtadi choyxona kafe restoranlar to'xtadi bu judayam katta samara berdi biz boya yuqorida ta'kidlaganimizdek kasallikni yuqish zanjirini biz uzdik shu orqali albatta u har to'kisda bir ayb qayerdadir qatdadir xato qilgan bo'lishimiz bu muqarrar narsa lekin agar biz karantin tadbirlarini bir muncha yumshatilganini suiiste'mol qilib ertaga o'zimizga ko'p narsani ravo ko'rib yuoradigan bo'lsak deylik erkinlikni buni oqibatlari jiddiy bo'lishi mumkin qanaqa jiddiy bo'lishi mumkin deylik har qanaqa odam bizda kasallanishi mumkin bizni respublikamizda bu kasallikka qarshi immun tizim yo'q hali aholida immunitet shakllanib bo'lmadi shunday ekan biz hammamiz bu kasallikka moyilmiz qachonki biz shu oilamizni bag'rida bo'lishni xohlasak qachonki biz oilamizni bu kabi musibatlarga aytaylik kechinmalarga oshino bo'lishni xohlamaydigan bo'lsak sergak bo'lishimiz kerak hushyor bo'lishimiz kerak biz bir marotaba hammamiz o'ttiz to'rt million aholi sabr bilan bardosh bilan kasallik tarqalish tempiga ta'sir qilib uni jilovlash mumkinligiga bir isbot topa bildik o'zimiz guvoh bo'la bildik endi nazarimda sabrlik bo'lsak hali kelgusida to'ylarimiz qiziq kunlarimiz inshaalloh ko'p bo'lsin demak biz ozgina bu kabi rejalashtirgan tadbirlarni bir muddat orqaga surganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi nurmat aka bugungi kunda shu o'n beshinchi martda bir ayol manimcha adashmasam to'g'ri yani, aytayotgan ayol kasallangan edi keyin ommaviy axborotlarda ham internet tarmoqlarda ham shunday gaplar borki ya'ni yutuqlarimiz sarhisob qilinyai mana shuncha odam kasal bo'ldi mana shuncha odam tuzaldi deyapmiz ana yani, shu tuzalganlarimiz doimiy hayotga qaytarilyapti şey, to'g'rimi o'sha tuzalganlarimizdan ularni tanishlaridan qo'ni qo'shnilaridan yoki o'zlaridan eshitishgan bo'lishi kerak kasallanib bo'lgan odam kasal bo'lmas ekan degan fikr ham yo'q emasda ya'ni man kasal bo'lib chiqdim bo'ldi endi menga yuqmas ekan degan fikr ham bor bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri bir kasal bo'lgan odam yana bir marta kasal bo'lishi va u odam boshqalarga ham yuqtirishi ehtimoli borda to'g'rimi yo qanaqa bu holatda fikringiz endi koronavirus kasalligini o'zi tabiatda qirq to'rtta turdagi qo'zg'atuvchisi bor shundan yettitasi odamda kasallik chaqirishi mumkin mana shu oxirgi aniqlangan covid 19 bu odamlarda kasallik chaqiradigan yangi turlardan bittasi demak kasallikka chalinganlar shifoxonada davolanayapti. o'rtacha bizlarda respublikada bir bemor 25 kun davolanayapti. ba'zi birlari 2 oylab davolanganlar bor bundan ko'rinib turibdiki bu kasallik hech qanaqa asoratsiz tuzalib ketish ehtimoli kam negaki bir muddat asoratlari seziladi negaki qachonki o'pkada yallig'lanish jarayoni ketib o'sha koronavirus o'pka hujayralarini jarohatlagandan keyin albatta buni tiklanib olish uchun bir muddat vaqt kerak ular kasalxonadan chiqyapti o'n to'rt kun o'n to'rt kun reabilitatsiyada bo'lishyapti keyin yana uy sharoitida o'n to'rt kun bo'lishyapti undan keyin aholi orasiga kirishga ruxsat berilyapti endi bitta narsaki bitta odam bitta infeksiya bilan ikki marotaba kasallanish ehtimoli juda yam kam kamligiki o'sha kasallik qo'zg'atuvchisiga nisbatan organizmda immunitet shakllanadi antitanachalar paydo bo'ladi demak o'sha virus antigen bo'lsa begona oqsil unga qarshi kurashish uchun organizmda immun tizimini askarlari paydo bo'ladi antitanachalar deydi buni demak bular paydo bo'ladi bu ikkinchi marotaba aynan shu kasallikka chalinishdan himoya qiladi lekin covid o'n to'qqiz bilan kasallanib unga hosil qilingan immunitet qolgan oltita odamda chaqirilishi mumkin bo'lgan koronavirus kasalligidan himoya qilmaydi demak ba'zan shunaqangi tibbiyotda charroha immuniteti ruschasiga aytganda перекresтный immunitet degan so'z bor demak biz xuddi ba'zan ko'ramiz masalan bolgar qalampirini bulg'or qalampirini achchiq qalampirni yoniga ekadigan bo'lsak bulg'or qalampiri achchiq bo'lib qoladi changlanish oqibatida gullari changlanish oqibatida achchiq qalampirni ba'zi bir xususiyatlari bulg'or qalampirga o'tib qoladi xuddi shunaqa tabiatda agar biz doim o'sha kasallik qo'zg'atuvchisi bor muhitda yashasak o'z öz, o'zidan bizda sekin sekin o'sha muhitga nisbatan nima deydi moslashish immun tizim nafaqat ko'nikma immun tizimimizda moslashish paydo bo'ldi buni ruschasiga aytganda pr deydi kasallikni yuqtirib olmagan bo'lsak ham shu kasallik qo'zg'atuvchisi bor hududda kasallikka chalingan odamlar bilan yonma yon yashaganimiz uchun bizda ham qisman immun tizimi shakllanadi shuning uchun ham ko'pincha yuqumli kasalliklarda shunaqangi bir anovi bor <laughs> davriylik 10 yilda bir marta avj oladi keyin o'n yil jim turadi keyin yana avj oladi mana shu ma'lum bir aholi qatlamida bitta katta ko'tarilish kasallik ko'tarilgan paytda immunitet shakllanib qoladi keyin u sayoz bo'ladi immun tizimi u yo'qolgungacha biz xotirjam yuramiz qachonki u to'liq yo'qolib bo'lgandan keyin ikkinchi marotaba epidemik avji kuzatiladi shu nuqtai nazardan biz kasallikni yuqtirib oldikmi undan sog'ayib chiqdikmi aholini ichiga kirib ketishga shoshishimiz kerak emas albatta sizni masalan aytaylik yo u kishini yo bu kishini kasal bo'lganligini ko'pchilik eshitadi hozir bu kasallikka chalinganni biz hammani manimcha nomma nom bilamiz har bitta qishloq har bitta mahalla har bitta hudud biladi qaysi xonadonda kasallik chiqqanini nechta odam kasal bo'lganligini endi lekin bularga bir qandaydir dushman sifatida yomon odamlar sifatida yoki bo'lmasa xavfli odamlar sifatida qarashimiz kerak emas lekin biz o'zimiz qandaydir darajada shu kasallikka chalingan odamlarga faollikdan bir muncha tiyilish nuqtai nazaridan fikrlarimizni aytishimiz kerak bo'ladi lekin mana hozir o'zbekiston sharoitida kasalxonadan chiqib ketayotgan odamlarni hammasida oxirgi topshirgan test natijalari manfiy bo'lgan demak organizmda virus umuman yo'q bo'lgandan keyin chiqarib yuborilyapti lekin bir narsani unutmaslik kerak u odamni immun tizimi ancha nochorlashdi boshqa kasalliklarga nisbatan bir muncha moyillik paydo bo'ldi shunday ekan boshqa kasalliklarga aytaylik e, boshqa kasalliklarni yuqtirib olish nuqtai nazaridan o'zlarini bir muncha ehtiyot qilgani maqsadga muvofiq bo'ladi nurmumod aka hozir yana bir odamlar orasidagi gaplardan kelib chiqamiz xalq orasidagi gaplardan yoki bo'lmasam ommaviy axborotlarda yani ham bu ta'kidlanyapti e, bu virusni ikkinchi zarbasi ikkinchi to'lqin biz bunga kirib bo'ldikmi y endi kiryapmizmi man shu nimagadir shu ikkinchi to'lqini uchinchi to'lqini degan so'zlarga qo'shilgim kelmayapti nima uchun biz hali birinchi to'lqinni bartaraf qilganimiz yo'q birinchi to'lqinni uzib ololganimiz yo'q demak biz ko'z oldimizga keltirayotgan ikkinchi uchinchi to'lqin bu biz uzolmagan jarayonni navbatdagi bir kuchayishi zo'rlashishi kengayishi globallashishi deb qarash kerak negaki kasallik mana masalan biz to'lqinlarni ko'rganmiz mana okeanlarni ko'rganmiz dengizlarni ko'rganmiz to'lqinlar haqida tasavvurimiz bor to'lqinni harakatlantiruvchi kuchi bor aynan mana shu harakatlantiruvchi kuch uzilsa demak to'lqin to'xtaydi biz oldin mana shu epidemiyani mana shu pandemiyani to'liq yengib oladigan bo'lsak uni ikkinchi uchinchi to'lqini haqida qayg'urishga to'g'ri kelmaydi lekin bitta gapki bu kasallikni qo'zg'atuvchisi nam havoni iliq havoni xush ko'radi quruq hmm. havo issiq havoni emas demak agar biz mana shu o'zbekistonda kasallikni qayd etilishini kuzgacha to'xtata olmaydigan bo'lsak mikroorganizmlar uchun aynan viruslar uchun qulay bo'lgan muhit yana qaytadan keladi o'tamiz ha biz kuz fasliga o'tdikmi yana namlik yana iliq havo dedik kech kuz yo qish kelgunga qadar bizda dedik mana xona havolarini ham tez tez shamollatish yangilash imkoniyatlari cheklana boshlaydi biz doimm qishga tayyorgarlik ko'rganmiz deraza tirqishlarini paxtalar bilan yopganmiz maxsus plyonkalar bilan derazalarni yopganmiz asosiy maqsadimiz issiqni ushlab qolish bo'lgan demak ertaindin biz havoni almashtirish imkoniyatlarini chegaralaganimiz sayin kasallik qo'zg'atuvchisini uzoq muddat bu havoda saqlanib qolishiga imkoniyat qilib berishimiz mumkin bo'ladi shu nuqtai nazardan agar biz o'zbekiston sharoitida kasallikni to'liq yengsak deylik oxirgi bemor qayd etilgandan keyin o'n to'rt kun ichida bironta ham bemor qayd etilmasa demak biz ikkinchi to'lqindan xavotir olmasak bo'ladi aks holda biz bu epidemik jarayon zanjirini uzmaganmiz faqat navbatdagi kasallikni ko'tarilishini ikkinchi to'lqin deya qabul qilishimiz kerak bo'ladi xolos yokbo'lmasa biz shuni aynan shunday deb qabul qilsak kerak aslini olganda biz hali birinchisini yengib o'tishimizga bir muncha harakat qilishimiz kerak Xo'p, nurumod aka man sizga alohida alohida qilib savollar bermayapman umumiylashtiryapman qaysi ma'nodagi men sizni mutaxassis sifatida suratingizni qo'yib mana shu inson bilan suhbat qilamiz degandan keyin savollar ham kelgan o'shalarni ham qo'shib berib o'tib ketaman aynan bugungi kunda hammamiz qo'limizda ishlatilayotgan holat metallar ya'ni mashina haydaymiz shaxsiy avtomashinamiz bo'ladi yoki bo'lmasam pul bulardan yuqish darajasi qanaqa darajada bulardagi yuqishni oldini olish uchun takliflaringiz puldan har doim ishlatiladigan keyin o'sha moshinalarimizni eshigini ochib yopamiz yoki boshqa ko'cha mashinalarida mutaxassislar bu bo'yicha bir muddat izlanishlar ham o'tkazgan hozir dunyo hamjamiyatida qog'oz pullarda kasallik qo'zg'atuvchisi deylik koronavirus to'rt besh kungacha saqlanishi mumkin pullarda demak ha qog'oz pulda shuncha muddat saqlanishi mumkin buning uchun nima qilyapti butun dunyo birinchidan qog'oz pullarni bir muddat ishlatmayapti hamma mablag'larni plastik kartochkalarga o'tkazib berishga harakat qilyapti yokimasa aholidan tushgan mablag' o'n o'n besh kun muddat harakatsiz ushlab turilibdi banklarda g'aznalarda toki u yerdagi mavjud viruslar o'lib bo'lsin ularga bir ultraфиолет yani nurlar bilan ionlanuvchi nurlar bilan ularga bir ta'sir qilish imkoniyatlari ishga solinyapti ularni kattaroq haroratda bir muddat quritish uni tarkibdagi namlikdan to'liq bartaraf qilish bo'yicha ishlar qilinyapti bularni hammasi qandaydir darajada kasallik qo'zg'atuvchisini ya'ni o'sha qog'oz pulda bo'lgan kasallik qo'zg'atuvchisini bitta odamdan ikkinchi odamga o'tishini oldini oladi lekin bu kasallik qo'zg'atuvchisi o'sha metal buyumlar jihozlarni ustida bir muddat saqlanishi haqida tez tez aytilyapti hatto ba'zi birlarida bir sutkagacha saqlanishi mumkinligi haqida lekin oxirgi ma'lumotlarga agar e'tibor beradigan bo'lsak agar biz minib yurgan avtomashina 30 gradusdan yuqori haroratda ko'chada turgan bo'lsa ochiq havoda quyosh nuri to'g'ri tushadigan joyda turgan bo'lsa u yerga yuqqan kasallik qo'zg'atuvchisi 1 minutda o'lishi mumkin demak biz mashinalarimizni, avtomashinalarimizni imkon qadar mayli hozir zamon shunaqa avtomashinaga o'tirgandan keyin bir ikki minut ichida o'sha sovutish tizimini ishga solib o'ziga qulay sharoit qilib olishi mumkin shuning uchun hadeb shu pana pana joyga soya joylarga qo'ygandan ko'ra quyoshni tafti tegib turgan to'g'ridan to'g'ri quyosh nuri tushib turgan joyga qo'yadigan bo'lsak moshinamiz tabiiy nuqtai nazardan top toza holatga kelib turgan bo'ladi shuning uchun biz masalan nimagadir qo'limiz bilan tegsak qo'limiz bilan tegkan masalan narsalarimizda kasallik qo'zg'atuvchisi bo'lgan bo'lishi mumkin degan ehtimoldan kelib chiqib har safar qo'limizga qo'limizni qayergadir tekkizganimizdan keyin uni yo o'sha spirtli salfetkalar yo antiseptiklar bilan bir zararsizlantirib qo'yish yoki bo'lmasa sovunlab yuvib qo'yish bu foydadan xoli bo'lmaydi birinchi bo'lib e, mana shu koronavirus kirib kelgandan keyin taqiqlar bo'ldi ya'ni bozorlar ham shu jumladan lekin vaqt o'tishi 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 bilan bozorlarga maxsus tunnellar joriy qilindi ya'ni bozorga kirish uchun ehtiyoj bor oziq ovqat bozorlariga o'sha tunneldan bo'layotgan qaysidir ma'noda natija bo'lishligi ko'zda tutilganligi uchun o'shu tunnel tashkil qilindi bugungi kunga kelib bugungi kungacha onlayn tarzda maktablarda darslar o'tildi mana shu tunnellarni sentyabr oyidan o'quv yurtlari maktablarda ham tashkil qilib natijaga erishib ya'ni bevosita borib ta'lim olishligiga yo'l qo'yish mumkinmi yo'qmi endi buni hozir bizni xalqimizda o'zbekcha ham bir nomlab olibdi chimildiq deb aytmoqchimanki bu kabi dezinfeksion kameralar ancha mukammal bo'lishi kerak bunaqangi dezinfeksion yo'laklar ancha mukammal bo'lishi kerak masalan biz o'sha dezinfeksion tunneldan yo'lakdan o'tishimiz uchun uzog'i bilan bir necha sekund vaqt sarflaymiz xolos bir necha sekund vaqt bizni to'liq tozalab yuborishga yoki bo'lmasa ustimizdagi o'sha viruslarni bakteriyalarni to'liq tugatib yuborishiga qirib tashlashiga odamda bir muncha shubha tug'diradi lekin albatta bu ham biz qandaydir darajada o'sha muhitdagi dezinfeksion vositalar bilan boyitilgan bir havodan nafas olamiz hozir dunyo hamjamiyatida bir paytni o'zida o'sha dezinfeksion yo'lakni oldiga kelgan paytda tana haroratini o'lchab beradigan ustiga dezinfeksion vosita sepadigan ultrafiolet nurlar bilan bir muncha aytaylik zararsizlantiradigan qolaversa o'shatni o'zida chiqib ketayotgan paytda qo'lni antiseptik vositalar bilan zararsizlantirib chiqib ketadigan sharoitlargacha qilinyapti albatta bu hammasi yaxshi ijobiy natija lekin bu ham hozirgi holatda shoshib qilingan takliflardan bittasi hali bu to'liq isbotlanib aynan shu kabi kameralar shu o'quv muassasalariga maktabgacha ta'lim muassasalariga yo o'quv dargohlariga kirayotgan tashkilot va muassasalarga kirayotganlarni yuz foiz tozalab sterillab kirityapti degan bir to'xtamga kelish uchun bir muncha vaqt mani nazarimda sinov bo'lishi kerak lekin dezinfeksion vositalar shuning uchun ham dezinfeksion vositaki u kasallik qo'zg'atuvchisi infeksiya manbaini o'ldirishga yo'q qilishga qaratilgan tadbir deylik dezinfeksiya bu mikroorganizmlar viruslar bakteriyalarga qarshi ishlatiladigan vosita bo'lsa dezinseksiya hasharotlar har xil aytaylik e, qurt qumursqalar deratizatsiya esa har xil kemiruvchilarga qarshi kurashish uchun o'ylab topilgan bir qarshi kurash usullari va vositalari jamlangan bir alohida bir yo'nalish shu nuqtai nazardan balkim kelgusida har bitta tashkilot va muassasaga bu kabi dezinfeksion yo'laklar aytaylik o'sha aytgan chimildiqlarni qilishga to'g'ri kelar buni hayot ko'rsatadi nurmat aka shaxsan o'zim kuzatuvchi sifatida aytyapman balki kimlardirmandan xafa bo'lar fikrimga qanchalar qo'shilasiz yo qo'shilmaysiz shu fikringizni bilmoqchiman do'konlarda ko'rdim hozir aytib o'tgan bozorlarimizda ham ko'ryapmiz kirayotganimizda bozorga bizni o'lchashyapti antiseptik vosita foydalanyapti qaytib chiqish jarayonida bu holat yo'q bu birinchi qarshiligim ikkinchisi do'konlarga kiryapmiz qo'limiz bilan to'g'irlab yuvib yana bu o'zimiz bosyapmiz ya'ni o'sha bizdan oldingi odamlar bosganini yana bosyapmiz bu narsani mana shunga man shaxsan qarshiman bu xato deb bilaman bozorga kirayotganda dezinfeksiya qilinyapti odamlar bilan xarid qilib bo'lingandan so'ng qaytib chiqishda bu narsa yo'q demak o'sha bozorlar do'konlarga kirishda o'sha dezinfeksion vositalardan foydalanish prinsipi bitta asosiy narsa bozorga biz infeksiya olib kirmaylik degan nuqtai nazardan bozordan infeksiya olib chiqib ketish nuqtai nazardan bu haqiqatdan e'tibordan tashqarida qolgan okay? negaki biz o'zi antiseptik vositalardan foydalanishni har bitta hadti harakatimizdan keyin qilishimiz kerak bo'ladi lekin hadeb ham o'zi antiseptik vositalarni qo'lga ishlatish jarayoni qachonki odam o'ziga o'zi üzü xizmat qilishi kerak bo'ladigan bo'lsa uni ataylab shunday moslashtirilganki odam tirsagi bilan unga tegib tirsagi bilan o'ziga o'zi qo'liga xizmat qilishi mumkinligi to'g'risida ming afsuski bizda uni odamlar qo'li bilan ushlab keyin dezinfeksion vositalarni qo'liga quyib olib keyin qo'llarini zararsizlantiryapti aslini olganda ataylab ham ularni o'sha aytaylik shu dezinfeksion vositalarni qo'liga quyish moslamasi kattaroq qilinganki tirsak bilan qilish uchun hatto mana hozirgi kunda ham tibbiyot xodimlari ham juda ko'p xalqaro ekspertlar ham tavsiya etyapti aksirsang qo'ling bilan burningni yop liftni imkon bo'lsa tirsaging bilan yok bo'lmasa qo'lingni orqa tarafi bilan ruchkani qo'ling bilan tirsaging bilan bu degani biz mana hozir shuncha vaqt bo'lgan tajribalar ko'rsatdiki kasallik havo tomchi yo'liga nisbatan muloqot maishiy muloqot yo'li bilan ko'proq yuqyapti ekan demak maishiy muloqot nima qo'limiz ifloslandimi biz o'sha qo'limiz bilan beixtiyor burnimizga ko'zimizga og'zimizga tegamiz shu nuqtai nazardan biz virusni organizmga kirish eshigini oldiga olib kelamiz bu albatta kasallikni yuqtirib olish ehtimoliga sabab bo'ladi shu nuqtai nazardan endi hozir ham kirgan ham chiqqan odamlarni haroratini o'lchash yoki bo'lmasa antiseptik vositalar bilan ishlov berish nuqtai nazardan bu man nazarimda mantiqan to'g'ri taklif lekin ming afsuski buni bizni odamlarimiz to'g'ri qabul qila olmaydi ham negaki ularni nazdida ular ushlab ko'rgan narsani hammasi toza zararsizlanmagan bugungi kunda dulrod aka hozir aytganingizdan kelib chiqib aytyapman aksirganda mana bunday qilib aksirish kerak degan tavsiyani de -ke berib o'tib ketyapsiz ko'chalarda mors bochkalari bor gazvoda yerda oldi morslar bor kvaslar bor u yerda stakanlardan umumiy foydalanyapsiz sizdan keyinmi mendan keyin yana kimdir demak e, bu aksarganda de bekitilgandan keyin so'laklar orqali ham yuqadi u stakanlardan mobodo koronavirus kare, bo'lgan odam ichgan bo'lsa demak yuqish ehtimoli bor albatta demak qanday himoyalansak bo'ladi bu holatda shaxsiy stakandanmi bunaqa paytlarda ko'pchilik foydalanadigan idishlarda aytaylik yoki bo'lmasa bu kabi odamlar ommaviy kelib chanqoq qondiradigan chanqov vosti ichimliklar iç, ayniqsa qadoqlanmagan chanqov bosti ichimliklarni aholiga sotish bu juda jiddiy salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin hech kim kafolat berolmaydi shuning uchun hozir respublika komissiyasi bu masalani ko'rib chiqyapti nazarimda bu kabi o'sha katta katta idishlarda olib chiqib sotilayotgan chanqov bosti ichimliklarni aholiga yetkazib berish masalasi to'xtatiladi ularga bu imkoniyat berilmaydi negaki biz bilamizki muloqot yo'li bilan yuqishi mumkin u aytaylik stakanni bir marotabalik qilar boshqa qilar lekin biz o'sha yerda odamlar to'planamiz o'sha ichimlikdan chanqov bosli ichimligi olish uchun navbatda turamiz qolaversa shu yerda biz muloqotga kirishamiz bularni hammasi kasallikni yuqtirib olish ehtimoli paydo bo'ladigan jihat shu nuqtai nazardan man bu kabi idishlarda aholiga sotilayotgan chanqovbosti ichimliklarni aytaylik realizatsiyasini to'liq to'xtatib turganni maqsadga muvofiq deb hisoblayman ho'p homiladorlar haqida ham savol bor ya'niki homilador bo'lgan kishiga koronavirus yuqsa uni homilasiga ta'siri qanchalik yo'q bu koronavirus kasalligiga chalingan va aytaylik shu muddati yetgan paytda aytaylik farzand ko'rgan bizda bir nechta um, holatlar bo'ldi o'zbekistonda koronavirus kasalligi onadan bolaga homila va yo'ldosh orqali homilaga o'tadigan kasalliklar sirasiga kirmaydi kasallik. bu unday kasallik emas lekin shunday bir kasalliklar bor virus chaqiriladigan deylik qizilcha bu kasallik homilaga o'tishi va homilada jiddiy muammolar keltirib chiqarishi mumkin koronavirus kasalligi onasiga yuqqan bo'lsa u homilasiga hech qanaqa zarari yo'q bu hali isbotlangan emas ho'p o'ziz mutaxassis sifatidaemas fuqaro sifatida mana shu kasallik kirib kelgandan so'ng mana bunday imkoniyatim bo'lganda mana bunday ishlar qilgan bo'lardim deb biron narsadan afsuslangan holatingiz bo'ldimi shu jarayonda ha albatta bo'ldi masalan juda ko'p yuqumli kasalliklar bo'yicha vaziyat barqaror bo'lib qolgandan keyin xuddi odamlarni ba'zilarining fikricha sanitariya epidemiologik xizmati unchalik kerakemas xizmatga aylanib ulgurdi demak bu tizim ahamiyatini yo'qotgan paytda kasallikni qayt etganligi meni bir muncha afsuslantirdi negaki haqiqiy epidemiologik surishtiruvni amalga oshiradigan o'zini ishini aniq biladigan mutaxassislar yo'q paytida bu kasallikni qayd etilgani mani bir muncha xafa qildi va o'ylantirdi negaki bir paytlar o'zbekiston tibbiyotida sanitariya epidemiologiya xizmatida ayniqsa shunday vrachlar shunaqangi mutaxassislar bor ediki ular epidemiologik surishtiruv ishlarini olib borayotgan paytda yolg'on gapirishni imkoniyati yo'q edi aytaylik shu kasallikka chalingan odam mingta narsani yolg'ondan o'ylab topsin mutaxassis uni yolg'on gapirayotganini bilardi Lekin ular har bitta kasallikni qanday yuqishdan tortib qanday kechishigacha hamma bosqichini bilardi hatto shunday mutaxassislar bor ediki biron bir binoga yoki bo'lmasa biron bir inshootga kirib o'sha inshootning ichida qanaqa kasallikka chalingan bemor borligini hididan biladigan mutaxassislar bo'lgan man o'sha shunaqa mutaxassislar bilan ishlash baxtiga musharraf bo'lganman bu yerdan proteni qidiring bu yerdan salmonela qidiring bu yerdan ish terlamani qidiring degan mutaxassislar bo'lgan aynan shunaqa mutaxassislar yo'q paytga bu kasallikni avj olishi to'g'ri kelgani mani bir muncha xavotirga soladi va xafa qiladi negaki hozir o'z kasbini haqiqiy ustasi bilimdon sanitariya vrachlari epidemiologlar bir muncha kam borlari ham unchalik sohaga qiziqishini yo'qotib koy, qo'ygan paytiga bu narsani to'g'ri kelgani albatta odamni xafa qiladi aynan siz aytayotgan mutaxassislarni kamayib ketishiga yo'qolib ketishliga sabab nimada deb o'ylaysiz keraksiz bo'lib qoldimi demak bizlarda o'lat kasalligi nechi yildirki qayd etilmayapti vabo kasalligi nechi yildirki qayd etilmayapti bo'g'ma kasalligi nechi yildirki qayd etilmayapti qoqshol kasalligi qayd etilmayapti ishterlama kasalligi onda sonda qayd etilyapti bu davlatni xalqni yashash turmush tarziga bog'liq holda ko'pgina kasalliklar bir muncha qayd etilish nuqtai nazaridan unut bo'la boshladi bu xuddi shu kasallik tugatildi soha mutaxassislarga ehtiyoj yo'qday munosabatni shakllantirdi ba'zi holatlarda sanitariya epidemiologiya sohasi vakillari boshqa ishlar bilan shug'ullanishga majbur bo'ldi demak mana shularni hammasi tizimni jozibadorligini yo'qotdi shu nuqtai nazardan biz mutaxassislarni ham yo'qotib qo'ydik qachonki mutaxassislar o'zini haqiqiy ishi bilan shug'ullanmagandan keyin demak ular bu sohadan ketishga boshqa sohalarga o'tishga boshqa sohalarga aytaylik o'zini moslashtirishga o'rganishga harakatlarni shakllantirdi bu tabiiy mutaxassislarni ketib qolishiga sababchi bo'ldi keyin prezidentimiz uh, bitta yig'ilishda alohida ta'kidladilarki biz sanitariya epidemiologiya xizmatini nechog'lik strategik ahamiyatga ega bo'lgan soha ekanligini unutib qo'ygandik mana biz xitoy davlatidagi vaziyatdan kelib chiqib bundan to'g'ri xulosa qilishimiz kerak bu soha aktualligini hech qachon yo'qotmaydi bundan keyin ham biz qanday mudofaga munosabatda bo'ladigan bo'lsak bu kabi ko'rinmas dushmanlarga ham shunday munosabatda bo'lishimiz kerak Mudofa qudratimizni oshirgan darajada sanitariya epidemiologiya xizmatini imkoniyatlarini ham kengaytirishimiz kerak degan fikrni alohida selektorda aytdilar bundan ko'rinib turibdiki biz hozir sanitariya epidemiologiya xizmati keyingi yetmish kun ichida hammani til zabonidan tushmay qoldi to'g'risini aytish kerak bir paytlar sanitariya epidemiologiya degan so'zni to'g'ri talaffuz qilaolmaydigan odamlar ko'payib ketuvdi hozir mana televideniyaga qarang har bitta odam sanitariya gigiyena talablariga mos ravishda e işte, faoliyat yuritish haqida qayta qayta gapiryapti bu mani nazarimda sohani nufuzini mavqeyini yana bir sidra ko'taradi mana shu yetmish kunlik amaliyotdan <laughs> keyin siz shaxsan mutaxassis sifatida o'n ballik sistemada bugungi kundagi qilinayotgan va qilib ulgurilgan ishlarga qanday ball qo'ya olasiz bitta ballarni birdaniga manimcha qo'yish kerak emas epidemiyadan oldingi tayyorgarligimizga juda past ball qo'yish kerak kasallik kirib kelgandan keyingi harakatimizga aytganday o'n bal qo'yish kerak lekin o'ninchi maydan keyingi xotirjamligimizga yana qaytadan besh ball qo'yish kerak men yuqoriga chiqib qaytyapman ha negaki biz o'sha dastlabki bemor qayd etilgandan keyin bu xabar hammani birdaniga qattiq qo'rqitdi hammamiz hushyor tortdik o'ninchi mayga qadar karantin tadbirlariga og'ishmay amal qildik o'ninchi maydan keyin bir muncha yumshatish ya'ni o'sha iqtisodiy inqirozni oldini olish nuqtai nazaridan bir muncha yumshatish haqida davlatimiz rahbarini bergan ko'rsatmasidan keyin biz keskin bemalolgarchilikka yo'l qo'yib qo'yiyubordik mana endi har kuni yana qaytadan o'sha o'n ballik davrdagiday ishlash uchun tinimsiz gapirishga tinimsiz shuni qaytarishga majbur bo'lyapmiz shuning uchun biz juda bir o'n ballik darajada emas bir yetti sakkiz ballik darajada uzoq muddat tura olsak shuni samarasi se nafi ancha ko'p bo'ladi degan fikrdaman yo'q bo'ladi deya olasizmi shuni kasallikni to'liq yo'q qilibo yo'q qilib yuborishimizga mani ko'zim yetmayapti biz bu kasallikni biroz muddat yonimizda olib yurishimizga to'g'ri keladi balki qachondir bir fikr kelganda yana bir qachondir yana so'rashganda a bu virus o'zimizniki degan gapni ge aytishimizga hmm. hmm. ham to'g'ri kelar oddiy kasalliklarga hmm. o'xshab a negaki bor shunaqangi kasalliklar deylik o'sha gripni ispanka degan bir epidemiya pandemiyasi bo'lgan o'n million odam hayotdan ko'z yumgan deylik xuddi shunga o'xshab ba'zi bir shunaqa pandemiyalarda ellik milliongacha odam o'lgan pandemiyalar bo'lgan shu aynan shu ispanka bilan bog'liq o'lat bilan bog'liq pandemiyalar ilgari paytlar demak hozir o'sha ispanka odamzod uchun bir muammo tug'dirmaydi xuddi shunaqa keyinchalik odamlarda bir immun to'sig'i paydo bo'lib balki bu atrofimizda doim yashaydigan bitta virusga aylanib qolar lekin hali buning uchun vaqt kerak o'shandagina biz o'zimizniki o'zimizni uz virus deyishimiz mumkin bo'ladi hop nurmat aka bugungi savollarimiz bugungi suhbatimiz yakunida bir narsa aytmoqchiman ommaviy axborotlarda juda judayam ko'p intervyular berdingiz juda judayam ko'p tavsiyalar berdingiz man sizdan hozir bugungi suhbat va savollar yakuni sifatida mana shu kamera qarshisida turib hech qanday bir rasmiy so'zlarsiz qizil so'zlarsiz kimgadir farzand kimgadir aka kimgadir uka kimgadir ota kimgadir yaqin bir inson sifatida maslahatlar fikrlar tilaklar bildirishingizni yani, xohlagan bo'lardim kamera qarshisida biz shu holatga yetib kelgangacha katta yo'lni bosib o'tganmiz bu oz muncha mashaqqatlar bo'lmagan bu yo'lda hech narsa o'z uz o'zidan bo'lmagan biz hozir aniq bilamiz oilamizga kerakmiz yaqinlarimizga kerakmiz ularni koriga yarayapmiz bir daqiqa tasavvur qilib ko'raylik shu topda biz yo'q bo'lib qoldik bu qancha imkoniyatlarni chegaralagan qancha xohishlarni bir shunchaki nima deydi boshi berk ko'chaga kiritgan bir holat bo'lib qolishi mumkin edi man hozir mana o'zbekistonda qayd etilgan o'n to'rtta o'lim holati haqida gapiryapman ba'zi bir odamlarni o'limi eng gullagan yoshiga to'g'ri keldi ular oilani ustuni edi oila qo'rg'onini boshida turgandi shu oila butun kelajagini aynan mana shu shaxs bilan bog'lagan demak mana shu ehtiyotsizlik e'tiborsizlik shu oilani hamma imkoniyatlardan mosuvo qildi demak mani aytmoqchi bo'lgan narsam biz har birimiz o'zimizni yaqinlarimizni himoya qila bilishimiz kerak biz oilamizda yaqinlarimiz ichida nechog'lik ahamiyatli o'rinda ekanligimizni har birimiz anglab yetishimiz kerak kasallikka chalinib qolish ehtimoli yo'q emasligini hammamiz anglab yetaylik biz sog'lom bo'lish uchun intilaylik sog'lom bo'lish bu go'zallik degani demak keling biz shu oilamizni yaqinlarimizni baxtiga shu go'zallikni saqlab qolaylik albatta bu kabi kasalliklar paydo bo'ladi avj oladi yo'qolib ketadi lekin biz har bitta shunaqangi holatdan o'zimizga tegishli xulosa tegishli saboq chiqarib olishimiz kerak toki bitta qilgan xatoyimizni ikkinchi marotaba qilmaydik mana shu bizni eng asosiy maqsadimiz bo'lishi kerak keling agar tibbiyot xodimi bo'lsangiz balkim bizni tavsiyalarimiz siz uchun ortiqchadir lekin tibbiyotdan uzoqroq soha vakillari uchun har bitta tavsiya bu asosiy bir aytaylik e foydalanish talab qiladigan qilinadigan bir holat sifatida qabul qilinishi kerak negaki mutaxassis sifatida sizni e'tiboringizga yetkazilayotgan har bitta xabar har bitta ma'lumot bu ko'proq sizni manfaatingizni o'ylab yetkazilayotgan ma'lumot bulardan naf o'shani aytayotgan odamga nisbatan tinglayotgan odamga ko'proq tegadi shu nuqtai nazardan bugun aynan mana shu mavzuna shu o'rtaga tashlab shu aholimizni qiziqtirishi mumkin bo'lgan va qiziqtirgan savollarga bir fikrlarni aytaylik shakllantirgan mana sizlarga katta bir minnatdorchilik bildirgan holda yana bir bor aytmoqchimanki sizlar bir qudratli kuch qudratli imkoniyat egasi hisoblanasizlar siz orqali keng jamoatchilik har xil holatlardan har xil vaziyatlardan boxabar bo'ladi shunday ekan bu kabi xayrli ishlarni boshida turish baxti sizlarni hech qachon tark etmasin masalani bir jihati keling shunday bir kun kelsinki biz koronavirus kasalligini to'liq yengandan keyin qaysi imkoniyatlarimiz bu borada ish bergani qaysi imkoniyatimiz ko'proq samara bergani haqida yana o'rtoqlashish baxtiga musharraf bo'laylik asosiysi tinch bo'ling sog' bo'ling bunaqangi sinovli davrlar imtihon davrlari inshaalloh tez o'tib ketsin va hammamiz nafaqat shu tibbiyot sohasi umu umuman o'zbekiston ahlini dunyo hamjamiyatini oldida yuzi yoriq bo'lsin bu mani asosiy tilagim omadinglarni bersin rahmat natijadan katta umid qilib maxsus shuotk tv kanali uchun yakkama yakka ko'rsatuvi uchun kelgan qahramonimiz otabekov nurmat sodiniyozovich tibbiyot fanlari doktori professor vazirlar mahkamasi qoshidagi davlat sanitariya inspeksiyasi boshlig'i bosh sanitariya inspektori bizni xohishimiz mana shu suhbat natijasidan natija ko'rishli nafaqat koronavirus balki boshqa kasalliklar bilan kasallangan xayr salomat bo'ling